Do'stlar, UFC janglaridan pul ishlab olishni xohlasangiz, ushbu video kommentariyasida omad silkasini qoldiraman. Ro'yxatdan o'tayotganingizda Vodiy TV promokodini kiritsangiz, birinchi to'ldirilgan pulingizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm bonus qo'shib beriladi. Assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning boks ishqibozlari. Sizlarni kanalimizda yana ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Do'stlar, 23 aprel kuni erta tongda yilning super jangi Ryan Garcia Gervonta Davis'ga qarshi jang qiladi. Ushbu jangni onlayn, ya'ni jonli efirda tomosha qilishni xohlasangiz, rolikni oxirigacha tomosha qiling. Demak, Amerika vaqti bilan 22 aprel kuni, O'zbekiston va Rossiya vaqti bilan esa 23 aprel kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Las Vegas shahridagi T-Mobile Arena'da Premier Boxing Championship promotorlik kompaniyasi tomonidan navbatdagi boks oqshomi tashkil etiladi. Kechaning markaziy jangida Gervonta Davis va Ryan Garcia o'zaro to'qnash keladi. Ushbu jang oqshomida hamyurtimiz Bektemir Meliqo'ziyev amerikalik Gabriel Rosado bilan revansh jangda ishtirok etadi. Shu bugun barcha jangchilar, jumladan Ryan Garcia va uning raqibi Tank laqabli bokschi Gervonta Davislar hamda hamyurtimiz Bektemir Meliqo'ziyev va uning raqibi Gabriel Rosadolar vazn o'lchash marosimidan muvaffaqiyatli o'tib olishdi. Demak, bizlarni ertaga tongda super janglar kutib turibdi. Ushbu boks janglarini jonli efirda tomosha qilmoqchi bo'lganlar Telegramdagi Vodiy MMA kanalimizga o'tishlari mumkin. U yerda janglarni onlayn tomosha qilish, bo'lib o'tgan janglarni esa to'liq versiyasini o'sha gruppadan topishlaringiz mumkin. Demak, jang Toshkent vaqti bilan ertalab soat 6:00 da, asosiy kard jangi esa 8:00 dan boshlab uzatiladi. Ushbu video izohlarida siz qaysi jangchilarga muxlislik qilishingizni yozib qoldiring.